Assalomu alaykum azizlar. Show biznes olamidagi eng so'nggi yangiliklar va yulduzlar haqidagi aniq tiniq ma'lumotlar bilan MK Cocktail efirda. Sizlar bilan har doimgidek men Bobur Yusupov. Marhamat, mazza qilib tomosha qiling. Xonanda qiz farzandli bo'ldi. Majbur, majbur. Bu hayot etti majbur. Yo'l yo'lakay muxlislardan yaxshigina dakki eshitganda ham guvohi bo'ldik. Ustangiz bo'lmaydimi? Rasmga tushsak. Sergey Lazarov hali hanuz bo'ydoq, ammo uning 2 nafar farzandi bor. Har doimgidek yulduzlarning ijodi bilan bir qatorda ularning shaxsiy hayoti muxlislarga juda qiziq. Qaysidir san'atkor qizini uzatgani-yu, kimdir kelin olgani hammaning e'tiborini birdek tortadi. Biz esa ushbu daqiqalarda sizga shu kunlarda farzandli bo'lgan mashhur yulduzlar haqida ma'lumot beramiz. Agar farzand ko'rsak, shu to'g'nog'ichni taqib qo'yamiz. Agar qiz bo'lsa birinchisi, roziga qo'yamiz. O'g'il bo'lsa, Ali qo'yamiz mana. Xo'p. Menga yoqdi. Majbur, majbur. Seni tark etdim majbur, majbur, majbur. Bu hayot etdi majbur. Esradamizning yosh ijodkorlaridan biri bo'lgan Sardor Toirov o'tgan yilning mart oyida oila qurganligi haqida sizga ma'lumot bergan edik. Mana oradan 1 yil o'tib, xonanda qiz farzandli bo'ldi. Bu haqda uning o'zi ma'lumot bermagan bo'lsa-da, ijodkorning yaqinlari o'z Instagramlari orqali Sardorni ota bo'lganligi bilan tabriklashdi. Albatta, biz ham bu qutlovlarga qo'shilib qolamiz. Keling, yana endi xonandaning o'zi haqida ozgina ma'lumotlarga ega bo'lsak. Men 1996-yili Farg'onada tug'ilganman. U yerda Farg'ona san'at kollejini bitirganmiz. Aynan an'anaviy xonandalik yo'nalishini va konservatoriyaga Toshkentga keldik. Shu bilan deyarli mana 4-5 yildan beri Toshkentda yashab, Toshkentda ijod qilamiz. Majbur, majbur. Seni tark etdim majbur, majbur, majbur. Bu hayot etdi majbur. Jonli ijroda chiroyli qilib kuylangan majbur qo'shig'ini turk tilida Ayla Chelik ijrosida ham tinglab ko'rganmisiz? Majbur, majbur. Bu hayot etdi majbur, majbur, majbur. Aqlib qoldik majbur. Biz shunchaki bir qo'shiqning ikki tilda qanday holatda chiqishini sizga ko'rsatib berdik. Bu bilan qaysidir ijodkorni qoralash niyatimiz yo'q. Shu o'rinda esa Sardorbekni yana bir marotaba otalik baxti bilan tabriklab qolamiz. Endi esa ota bo'lish arafasida turgan dunyo yulduzi Daniel Radcliffe haqida gaplashamiz. Harry Potter kinofilmi orqali hammamizga tanish bo'lgan bu aktyor mana 10 yildan buyon o'zidan 5 yosh katta aktrisa Erin Dark bilan birgalikda ishqiy munosabatlardaligi hammaga ma'lum. Shu kunlarda esa juftlik ilk farzandi tug'ilishini kutmoqda. Daniel Radcliffe haqida gapiradigan bo'lsak, u 1989-yilda Buyuk Britaniyada tug'ilgan. Aktyor 2009-yilda eng ko'p gonorar oladigan ijodkor sifatida Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan. Ijodkor haqida yana qiziqarli ma'lumotlarni sizga aytadigan bo'lsam, hali hanuz oyoq kiyimlarining ipini bog'la olmaydigan bu aktyor Harry Potter filmidagi barcha xavfli tryuklarni o'zi bajargan. Shu rollari uchun hatto maktabda o'qishni ham yig'ishtirib qo'ygan. Maktabda mas'uliyatli bo'lmasa ham, ammo tasvirga olish jarayonlarida o'ta mas'uliyatli bo'lgan bu ijodkor 10 yil davomida suratga olish ishlarida atigi 2 kun kelmay qolgan. Endi men seni o'qituvching emas ekanman. Hech qanday vijdon azobisiz, senga buni qaytara olaman. Endi xayrlashamiz, do'stim. Ko'pchiligimizga ma'lum bo'lganidek, mashhur xonandalarimiz asosan to'ylarda kuylashadi. Tabiiyki, hozir yurtimizda to'ylar mavsumi emas. Shunday ekan, yulduzlarimiz endilikda metrolarda kuylashmoqda.
Munisa Rizayeva blogger Lil Xurramov bilan birgalikda Toshkent ko'chalarini chang etib samokat uchdi. Kamiga metroga tushib qo'shiq ham kuyladi. Ammo bizni qiziqtirgani biror bir muxlis ko'chada xonandani ko'rib kelib suratga tushgani yo'q. Balki ular naq kechasi tunda chiqib aylanishgandir. Yana kim bilsin deysiz. Bizda pishkom tan va metro tan. Ha? Bu holatni Nilufar Usmonovada ham kuzatishimiz mumkin, ammo Nilufar Munisdan farqli o'laroq metro bekatlarida uzoqdan uzoq sayohat qildi. Albatta metro vagonlarida mashhur ijodkorlarni ko'rish sal erish tuyuladi, ammo esingizdan chiqmasin, ular ham biz kabi oddiy inson. Bu safargi videolarni esa biz shahrimizdagi avtobuslar ichidan kutib qolamiz. Yuqorida aytganimizdek, shu kunlarda yurtimizda to'ylar mavsumi bo'lmaganligi sababli ko'plab xonandalarimiz mazza qilib dam olishmoqda. Ammo ular qatorida dam olishdan ko'ra ijod qilishni afzal deb topganlar ham bor. Ushbu soniyalarda esa ijod vakillari o'zi nima bilan band ekanligi haqida bilib olamiz. Yevropa davlatlari bo'ylab gastrol konsertlarini taqdim etayotgan Yulduz Turdiyeva Fransiya, Ispaniya va Portugaliyada milliy musiqa san'atimiz bilan chet elliklarni lol qoldirishda davom etmoqda. Ustasiga farqi yo'q deganlardek Yulduzxon Yevropa ko'chalarining naq o'rtasida turib olib, improvizatsiya tarzida kuylab barchaning e'tiborini qozondi. Ziyoda esa vodiyga otlanar ekan yo'l-yo'lakay muxlislardan yaxshigina dakki eshitganini ham guvohi bo'ldik. Sey bo'lmaydi. Mana ko'plar ekan. Jo'yinimdan. Ha, menmi? Ahmad, shuna deb turinglar. Sey bo'lmaydimi? Rasmga tushsak. Ya, rasmga tushuraman. Yo'q, tushki tushuraman. Charchaganda bir tushmadim deyin bizga. Kechirasizlar, rasmga tushasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshi kelyapsizmi? Chiroylisizlar. Ham meni. Dam qolamiz, opa. Ya, sizlar chiroylisizlar. M-kokteylni Rossiya shou-biznesi vakillari bilan birgalikda davom ettiramiz. Ko'plab hit qo'shiqlarga ega bo'lgan Sergey Lazarev kechagina o'zining 40-chi bahorini qarshi oldi. Xonanda mana 40ga to'lgan bo'lsa ham hali hanuz bo'ydoq, ammo uning 2 nafar farzandi bor. 4 yoshidan boshlab gimnastika bilan shug'ullangan Sergey Lazarev 1983-yilning 1-aprel sanasida Moskvada tug'ilgan. 2008-2012-yillarda teleboshlovchi Lera Kudryatseva bilan ishqiy munosabatlarda bo'lgan xonanda hali hanuz uylanmadi. Ammo 2014-yilda o'g'il farzandli, 2018-yilda esa qizli bo'ldi. Eng qizig'i, bolalarning onasi haqida hech qanday ma'lumotlar yo'q. Rasmiy tomonlama Sergey Lazarev haligacha g'irt bo'ydoq. Nikogda. Ijoddan tashqari xonanda biznes bilan ham shug'ullanadi. Qiziqarlisi, u it va mushuklar uchun desertlar ishlab chiqaradigan kompaniyaning rahbari hisoblanadi. Reis Irkutsk-Krasnoyarsk поздравляет Сергея Лазарева. С днём рождения! С юбилеем! 40 лет! Mana bahor faslining 2-oyiga ham yetib keldik.
Mana shunday romantik daqiqalarni o'zida mujassam etgan fasl ijodkorlarimizga o'z o'rnida yaxshi ilhom bergani kabi siz aziz kuzatuvchilarimizga ham a'lo kayfiyat bag'ishlashiga ishonchimiz komil. Salomat bo'ling azizlar. M kokteylni kuzatishda davom eting.